Assalamu alaykum akalar. Sizler yana Tolon Bay. Bugünkü videomuz yangıca usul. Birlikte joyda ko'rib, narx gandik. Ko'rgan gandik mana. Mol-mol bu sigir o'zini o'zi emib qo'yadi. Bo'lmagan paytda o'zini o'zi emib qo'yadi. Mana bunday qilib itni bo'yniga qo'yib qo'ydik. Mana ekan. Oddiygina aylanaveradi. Shu ham ketmaydi. Molga ham ortiqcha xalaqit qilmaydi. Mol bu egilgan paytda mana shu o'ziga tegib o'zini qaytaraveradi biqinini. Mana da bo'l, mana yerga kelgan paytda mana buni uchi mana unga tegadi-da. Mana unga tegib qanchaligi qattiq harakat qilsa shuncha qattiq botaveradi mana shu payt uchi. Shu payt uchi shuncha qattiq botaveradi bunga. Bukilganda ana kallayam o'shanga tiqilib qolar ekan. Ha, o'shanga keyin oldidan ham tiqilib qolaveradi-da. Endi bu ham bitta qani bir sinab ko'ramiz-da. Keyin agar yana bo'lmasa cho'payni yana uzunroq qilamiz. Kallasi yana ham sal tekisroq holatda turadigan qilamiz. Mana bukilgan bemalol bo'ynini bukaveradi. Yo'q, bo'ldi, boshqa bu ishni qilmaydi-da. Agar bu usul ham bo'lmasa bu. Mana bu bo'ynida mana yerdan ip tortamiz. Qattiq qilib ip tortamizda. O'sha ipni o'sha ipdan keyin ikkita shoxiga tortib qo'yamiz mana naqasiga. Ana shunday bukilgan paytda u tomondagi ipni tortadi. Bu tomondan bukilsa bu tomondagi ipni tortadi ekan. Ikkita ip ham qo'yib qo'yamiz. Agar mana shunda ham ko'nmasa-da mol. Shu holatda ham ko'nmasa, buni botyapti uni. Botadi. Qancha qattiq harakat qilaversa bel bo'yin bukilavergan sari u ham qattiq kirib boraveradi-da uchi. Emib qo'yar ekan o'zini. O'zi bir 2 litr sut beradi. 2 litr beradi. U shuni ham emib qo'yadi. Boshlanishiga bolasini qo'ymasa o'zi ana qo'ymaydi. Bag'ir sag'ir. Yo'q, sut bermaydi-da. Ha. Bolasini sal yemdirmasa. Yemmaydi, biz oz gene yemadi qo'yamiz darrov. Bular xudo xolasa mana shu bilan ancha bosilib qolar, tinchlanib qolar.